bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vasalotu vassalomu ala rasulilloh avavvalo assalomu alaykum muhtaram azizlar hurmatli jizzax ahli hurmatli baxmaldabaxmal deymizmi baxmal ahli va hurmatli mana shu tanga tangatob qishlog'i aziz fuqarolari muxlislar mo'min musulmonlar hammalaringizga avvalo mana shu hadmi kabir muborak bo'lsin birinchi ekanda qarang masjidda birinchi bo'lish ekan birinchisi haligi oxirgisi deydiu oxirgisi emas xudo xohlasa faqat birinchisi bundan buyog'i endi inshaalloh kelasi yilga endi o'zlaringizni ichlaringizdan kutib qolamiz fuqorilarni kelishaveradi erinishmaydi kelishaveradi lekin o'zlaringiz o'tib qorakam orqada tekshirib boshqa qilib nima qilib tursalar endi mana yoshlar yigitlar kelasi yilga endi o'zlaringiz harakat qilinglar xudodan so'rab osha qilib an xudo nasib qilibdi mana birinchi yili xatni kabir mana shu masjidda muborak bo'lsin ilohyim bu o'qilingan qur'on hali xudo xohlasa hali juda xursand bo'lamiz hali inshaalloh qabrda oxiratda xudoni huzurida bu tinglagan eshitgan qur'oningizga savob berilajak paytda juda yaxshi ham o'qigan ekanman yaxshi <laughs> ham <Yeşim> eshitgan <eşitkenyana> ekanman <kendim. gülüyor> deb xudo xohlasa inshaalloh hali ancha xursand bo'lamiz bu dunyoni o'zida xudo o'zi buni samarasini bu dunyoni o'zidaham alloh taolo buni ajrini inshaalloh ko'rsatadi qarang mana hozir inomjooi bir qur'on tilovat qildi zumar surasidan astag'az billah <laughs> <laughs> taqvodor zotlar xudoga ibodat qilgan mo'min bandalar qiyomat kunida to'p to'p bo'lgan holatlarida jannatga taklif qilinurlar deyapti qarang ufasiylar aytadiki <coughs> mana shu ikki uch oyat alloh taolo o'zini taqvodor bandalariga qanaqangi hurmatda qanaqangi ulug' maqomda jannatga taklif qilganini juda chiroyli misollar bilan juda chiroyli holat bilan tasvirlab qo'ygan mana shu zumarni oxirida oyatda deydi qarang qarang vaibirinchidan qarang robbisiga taqvo qilgan xudoidan qo'rqqan besh vaqt namozini o'qigan ibodatini qilgan haromdan o'zini tiygan haloliga intilgan hayotini shariat taqvo yuzasidan yashab o'tgan bandalar to'p holatida to'p to'p bo'lgan holatda jannatga taklif <coughs> qilinur birinchidan qarang taklif qilinur deyapti olloh bitta vosiho mana inom joqori yaxshi biladi u siyqo degani orqasidan turib haydash degani o'zi asli oldiga hozir bu yerda yana qo'y ko'p ekan o'nta molni oldingizga qo'yib olib yog'och uchib olib cho'chibo'tsangiz orqadan haydab lekin jannatiylar orqadan turib haydalmaydi nimaga olloh taolo bo'lmasan buta haydaladi degan kelirdia tepada xuddi o'sha orqadan turib jahannamga jahannamiylarni do'zaxga haydalishini xudo tasvirlagan edi tepada o'shanga ham mujonasa bo'lish uchun zikr qildi xolos olloh bu yerda lekin jannatiylarni alloh taolo haydamaydi orqadan turib xuddiki ya o'nta molni oldingizga tushirib olib cho' cho' deb bir joyga majburan qo'rani ichiga qilmaysiz undqa qilinmaydi jannatiylar taklif qilinadi deb tafsil debqilaizbui jannatiylar taqvodor zotlar jannatga to'p holatlarida qarang ya'ni yakka yakka holatlarda emas to'p to'p holatlarida jannatga nima qilinadi taklif qilinadi birinchidan taklif bo'ladi qarang bir joyga taklif qilmasa o'ziznan o'zingiz boribosaniz ham bo'lmaydida to'g'rimi rohat bo'lmaydi bir joyda rosa katta ziyobat bo'lsayu u yerga siz taklif qilinmagan bo'lsangiz lekin bir oradan bir joydan yashirinib kirib oladigan bo'lsangiz u yerda rohati ustida o'tirganday o'tirasiz birinchidan allohdan taklif bo'ladi deydi olloh boshqa bir oyatda jannatga sog' salomat tinch holatda kiringlar deydi oldin o'sha hayotda dunyoda qilgan amalingiz ibodatiz shu o'qigan tarobihingiz tilovat qur'on eshitganizu kechasi uxlamaganingiz kunduzi ro'za tutganingiz shu ibodatingiz shuni masini fazilati bilan kiringlar birinchidan alloh taolo jannatiga taklif qiladi taklif qilganda ham bandalarni to'p to'p holatda taklif qiladi bir joyga bir yaqin do'stingiz sizni to'yga aytsayu hamma o'rtog'iz isso bo'lsin man tomog'imni oldim qarang tasavvur qilingda bir joyga sizni o'rtog'igiz do'stingiz to'yga aytdi ertalab uxlab qolibsiz tursangiz hamma do'stingiz kirib bo'pti to'yga joylashib bo'libdi lekin siz bitta o'ziz qolibsiz ajoyib bo'ladi kirib olishingiz qiyin bo'ladi o'shaning uchun alloh taolo bandani qalbini biluvchi zot ekanda qarang o'shaning uchun jannatga sizni taklif qiladi bir o'zingiz emas sheriylaringiz bilan mo'minlar bilan o'shaning uchun bu surani nomi zumar surasi zumar degani olomon degan to'p to'p holatda degan qarang bitta o'ziz kirmaysiz jannatga ko'pchiliklashib kiriladi mana o'zimizni bu hayoti dunyoda bo'ladigan to'ylar marosimlar kelsa taqqoslab gapimni tushunishga harakat qilingda tub holatda bitta o'zigiz kirsangiz qimtayib hijolat bo'lib u yoqqa qaraysiz bu yoqqa qaraysiz hammasiga qarab turganga o'xshaydi bir burchakdan bir, bir narsa qilib kirib kirib kir, olasiz Min ming taklif qilsa ham uyda egasiz ming sizga sizni sizga ko'zi to'rt bo'lib siz siz oshni buzmaydigan holatdagi maqomdagi mehmon bo'lsangiz ham bitta o'zingiz kirishni xoqlayg o'shanig uchun alloh taolo mo'min bandasini qalbini yaxshi biladi shuning uchun mo'min bandasini olloh o'zini jannatiga eng komil suratda kirgizadia birinchidan taklif ikkinchidan ko'pchiliklas jannatga kelsalar jannatni eshigi shundoq o'zi ochiq bo'ladi deydi siz jannatni oldiga kelsangiz u kelganingizdan keyin ochilsa u ham bitta insonni qalbini sindiradigan narsa ekan yana o'sha to'y misoli tushuntirib beramanda endi sizlarga ani osonroq bo'lishi uchun ertalabda bir inson sizga to'yga aytsa kelsa eshigi qulib taklif bor qo'lingizda qo'limizda taklifnoma bor olomon bo'lib keldik kelsak darvozasi bekit turibdi darvoza bekik turibdi ming kelib ey rosa sizlarni kutgandim yaxshi keldlaiz degan taqdirda ham qalbingiz ozgina sal nima bo'ladiki nimaga eshigi bekidiya degan narsa jannatiylar jannatiy bandalar jannatni oldiga kelishsa eshik o'zi kelishlaridan oldin ochiq bo'lar ekan qaang yuqorida kafaru ila jahannama zuaro deydi yuqorida endi haqiqiy ma'noda o'sha hayvonni oldiga solib haydagandek kofirlarni do'zaxga majburan tiqib e, kim do'zaxga ixtiyor bilan keladi ham majburan majburan tiqib jahannamdi oldiga kelsa jahannamni oldiga kelganda keyin eshik ochiladi deydi xudo tepa yuqorirog'ida lekin jannatiylar jannatni oldiga kelsa o'zi shundoq eshik ochiq bo'ladi deydi qarang endi qarang jannatni oldiga inshaalloh kelsak xudo xohlasa hammamizga nasib qilsin xudoni taklifi bor to'p to'p bo'lib keldik to'p bo'lib kelganimizdan keyin jannatni eshigi shundoq ochiq ekan hamma yo'q mana shu uchov narsa bo'lganda ham birov kiring kiring deb turmasa yana hijolat to'g'rimi unimada qashqadaryoda maramat maramat maraat deb turadi bir xilda to'g'rimi sizlarda nima ha haydangizlar deydi o'sha kimdir jannatni oldida haydanglar hay deb turmasa bo'lmaydida endi hamma joyda o'zini urfi bor ekanda qaydadir maramat derkan qaydadir marhamat bizda ham vodiyda ham shunaqa qani kelinglar marhamat degan so'z bor endi qarang assalomu alaykum salomu alaykum degani shu degani e assalomu alaykum xush kelibsiz yaxshi kelibsiz qani marhamat jannatga abadiy kiringlar qarag abadiy a hech bir o'tirib abadiyatni bunday his qilib ko'rgin nimaga his qilib ko'rganmisiz abadiyatni qaysi bir rohat uni intihosi bo'lsa rohat bas qaysi bir azob uni intihosi bo'lsa u azob bas rohatni eng tomog'im og'zgina uzr mazur tutasizlar rohatni eng ulug'i maqomi mana shu abadiyat bilan shu yerda o'tirib bir abadiyatni his qilgan qaran rohat bo'lsa ham abadiyat a جهنم بوسیم خدا سخلاصن از آب دم ابدیه تا سلام علیکم ثیبتم فد خلوها خالی مرحمت ابدی حالت جنتی کریم اکیر و جنت کی نمادی دن جنت الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين جنة لا تكيد جنة الله يحمد صنعتها va'dasini ustidan chiqqan zot va'dasini rost qilgan zot alloh hammamizga hozir <laughs> va'da bergany manga umringni manga fido qil ibodat qil taqvo qil umringni manga baxshida qil man sanga jannatni beraman deb degan xudoni va'dasi bu jannatga kirib olgandan keyin ana shu allohni va'dasini tasdiqini ko'rasiz alloh va'da berdi va va'dasini ustidan bajardi mana shu zotga hamdu sanolar bo'lsin deymiz qarang inshoolloh va avroazo arzodan murod endi jannati yer jannat jannatni yerini bizga shuncha katta yer shuncha katta jannatni bizga meros qilib bergan xohlagan joyingizga borib joylashaveiz uyerda mo'saniki jija siljib tur bir metr egallab olibsan anavi ariq saniki edi bu daraxt manikidi degan narsa yo'q hammaga yetadi ortig'i bilan jannatga eng oxiri sudralib kirib qolgan e, bandaga jannatdan tegyadigan yer bu bu dunyodan o'n barobar ortiq deydi shunaqa yani, katta shunaqangi xudo torlik yo'q u tanglik yo'q chanqash yo'q terlash yo'q qiyinchilik yo'q ochqash yo'q umuman zahmat qiyinchilik degan narsa yo'q jannatda xohlagan joyga dan joy olamiz amal qiluvchi bandalarga beriladigan mukofot muncha ham yaxshi deydi olloh azizlar shuna jannat kutib turibda sizni shunaqangi maqom sizni kutib turibida olloh alloh va'da bergan va va'dasiga xilof zot emas xudo bir amal qilsangiz uni unutib yuboradigan zot emas alloh taolo qilgan amalingizni zoya ketkazuvchi zot ham emas solih amal qiling umuman zoya ketkazmaydi ajrini inshaalloh ko'rasiz azizlar bo'lsa dinimizni iymon keltirgan bo'lsak bizni shunday jannat kutib turgan bo'lsa bizni shunday sinovlar kutib turgan bo'lsa xudo saqlasin buni muqobilida do'zax ham bo'lsa en nimaga gunoh qilamiz nimaga namozga beparvomiz nimaga uyingizdan siz bitta o'zigiz namozxonsiz bering shu savolimga javob nimaga uyingizdan bitta o'zingiz keldingiz hozir mana shu bu nima nima deydi xatmi qur'on ziyofat bu nimaga bitta o'zingiz keldiz uyingizdan nimaga ayollarimiz har xil kiyinib nima deydi satr avratga rioya qilmayapti nimaga gunoh qilyapmiz dinimiz haqligiga iymon keltirgan bo'lsak shu bir it ishlaydi desa o'shandan uzoqroq o'tamizmi xuddi o'shanga o'xshab oxiratda hisob kitob bor degandan keyin o'shanga qarab yashashimiz kerakda namozga beparvo bo'lmaylik azizlar birinchi o'rinda besh vaqt o'qiydigan namozimiz birinchi o'rinda bomdod mahalda uyimizni hamma xonasini chirog'i yonsin azizlar keliningiz ham o'qisin qizingiz ham o'qisin hamma hamma o'qisin bitta o'zingiz bo'lmang namozxon uyda namoz bu ibodat alloh taoloni demak o'sha bandalarga hammaga farz bu narsa ibodat qiling xudoga itoat qiling xudo xohlasa alloh taolo umringizni ham go'zal qilib qo'yadi suray nahlda bir oyat bor qarang juda yaxshi ko'raman mana shu oyatni endi hamma oyatda ham yaxshi ko'ramizkuk boshi qanaqa edi ekin esimga keliemay qoldi ya'ni kim ollohga iymon keltirsa va solih amallarni qilsa va solih amallarda bardavom bo'ladigan bo'lsa faanuhiya hayotini judayam yoqimli hayot qilib qo'yaman deydi hayotingiz juda judayam yoqimli bo'ladi ma'noli mazmunli bo'ladi mazmunlik shuning uchun lar endi mani ozgina mavzu tutasizlar mana holatim qarang endi di yo'tal kelib qolyapti inomjon ham ozgina gapirib beradi mani oxirgi sizlarga nasihatim tavsiyam islomimizni farzlari bo'lmish farzlarga hech qachon beparvo bo'lib qolmaylik namoz ro'za ichkilikdan uzoq yuring azizlar xudo harom qilgan narsalardan uzoq yuring chekkalikdan uzoq yuring qumordan uzoq yuring birovni haqqidan qo'rqaylik birovni haqqini mana shularni qilo xudo xohlasa inshaalloh bu hayotimiz ham go'zal amallarimiz ham inshaalloh go'zal bo'ladi barvadigona olam hammamizni o'zi suygan bandalardan qilsin degan ollohni oyatida ya'ni jannatiy bandalar qiyomatda jannatda to'p to'p taklif qilinadi degan o'sha to'pni ichida hammamiz bo'laylik inshaalloh ana yani shu to'pni zumarni ichida hammamiz ota onalarimiz bilan zurriyotu aka singil farzandlarimiz bilan ilohim ana shu tu'bda bo'laylik ana shu jannatga taklif qiliadigan zotlarni ichida bo'laylik xudo hammamizdan rozi bo'lsin yana bir bor tilovat qilingan hatmi kabir hammalaringizga muborak bo'lsin ramazoni sharif chiqib bormoqda yakunlashib bormoqda kelasi shu oylarga hammamiz sog'lik salomatlikda yetishimiz xudo o'z nasib qilsin oilalaringizga xudo tinchlik xotirjamlik bersin chorvalaringizga xudo o'zi barakot bersin dehqonchi xudo o'zi barokat bersin mana shu jizzax ahlini baxmal ahlini mana shu qishloqni xudo hamisha panohida saqlasin mana qarang tog' diyonda turadi xudo o'zi har xil balo qazolardan xudo saqlasin sizlarni har xil mana zilzila deysizmi sel deysizmi boshqa xudoni har xil sinovlardan xudo o'zi panohida saqlasin har bitta xonadon ibodatda itoatda sobit qadam bo'lib har bitta xonadon islomiy bo'lib har bitta xonadonlarimiz musulmoncha yashab ayollarimiz musulmoncha kiyinib azizlar shu gapga kelyapti kuzatdima kuzatib hamma joyda o'ziga qarab gapiramizda hamma uyda ayollarimiz iloyim muslima bo'lsin boshida ro'moli bo'lsin xudo qanaqa faz buyurgan kiyinishga biz erkaklar buyuraylik shuni kiyintirib qo'yaylik bizni bu vazifamiz bizni bu burchimiz xudo so'raydi har bitta xonadonga alloh islomiy go'zal pokiza halol hayotni yani, xudo o'zi nasib qilsin mana farzandlaringiz yoshlar o'ynab kulib yuribdi xudo hammalarini panohida saqlab kelajakda yurtga dinga xizmat qiladigan <coughs> yuksak insonlar bo'lsin <buzun. gülüyor> qalblaringizda neki maqsad bo'lsa <laughs> allohim duolar ijobat qildigan payt alloh o'zi so'raganlaringizdan da, o'ylaganlaringizdan da xudo ziyodasi bilan ato <laughs> qilsin. xudo barcha maqsadlaringizga yetkizsin xonadonlaringizga to'ylar chiroyli kunlar bo'lsin